Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Dasturimiz davom etadi. Qo'shma Shtatlar Shimoliy Koreya bilan yuzma-yuz gaplashishga tayyor, ammo avval Pxenyan o'z yadro dasturini tugatish uchun aniq qadamlar tashlashi kerak. Nasiba Tohir mavzuni davom ettiradi. Shimoliy Koreya qo'shnisi Janubiy Koreya bilan orani yaxshilash uchun bevosita muzokara taklif qilyapti. AQShning bildirishicha, avval Pxenyan o'z yadro dasturi bobida xalqaro shartlarni bajarishi kerak. Shimoliy Koreya niyati samimiy ekanini isbotlashi, yadroviy tadqiqotlarni to'xtatish sari konkret choralar ko'rish kerak. Amalda buni ko'rmayapmiz. O'zgarishlar bo'lishini kutishda davom etamiz. Kommunistik davlat esa oldindan shart qo'yilmasin deydi. Pxenyan qurolsizlanish masalasini muhokama qilishga moyil, faqat u holda deydi bu yo'qsil davlat rasmiylari Janubiy Koreyadan ham yadro aslahasini yo'q qilishni so'rash lozim. Janub mulozimlari nazarida muloqotda siljish bor. 역시 이런 표현이 있어야만이 Shimoliy Koreya qurolsizlanish muammosini o'zi o'rtaga tashlashi kerak edi. Shundagina Qo'shma Shtatlar muzokaraga ko'nishi mumkin. Pxenyan buni yaxshi biladi. Amerikalik tahlilchi Michael Oslinning aytishicha, qurolsizlanishga doir uchrashuvlardan naf yo'q. Shimoliy Koreya yadro quroliga ega mamlakat, qudratli qurolga. Mamlakat ortga qaytmaydi, aksincha tadqiqotlarga zo'r beradi. Bir kun kelib bundan-da mo'l, bundan-da kuchliroq qurol ishlab chiqaradi. Borgan sari mahorati oshib boryapti. Biz nima qilyapmiz? Asl vaziyatni ko'rib, ko'rmaganga olyapmiz. Xavfni tan olmayapmiz. O'rtadagi tafovutlarni inobatga olar ekan Janubiy Koreya rasmiylari muzokara o'tishi gumon deydi. 거의 없다고 저는 생각을 합니다. 물론 Shimoliy Koreya va Amerikani bir davraga to'plash ilojsiz bir vazifa. Biroq Janubiy Koreya va AQSh masalani muntazam muhokama qilyapti. Barak Obama Xitoyning yangi rahbariyatidan umidvor. Pekin Pxenyanni xalqaro jamoatchilik safiga qaytarishi mumkin. Tahlilchi Oslin fikricha, Pekin xohlasa ancha avval yordam bergan bo'lar edi. Agar Xitoy yaqin ittifoqchisi Shimoliy Koreyaga bosim o'tkazish o'zining manfaatlariga mos deb ishonganida edi, ancha oldin chora ko'rar edi. Shunday ekan, bu haqda o'ylamasak ham bo'ladi. Xitoyni unuting. Shimol va Janubiy Koreya o'rtasida oy boshida rejalangan muzokara bekor qilindi. Kuni kecha Shimol va Xitoy rasmiylari Pekinda, AQSh, Yaponiya va Janubiy Koreya mutasaddilari esa Vashingtonda ko'rishdi. Nasiba Tohir, Washington. Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai.